Ona yoz jaziramasida non yopyapti. U butun dunyoga yetgulik shirin non pishirdi. Orqasida nonga navbat kutayotgan olomonga razm soldi. Va peshonasidagi terni artib so'z qotdi. Men ertaga non yopmayman. Nega? Xavotirlangan olomondan ovoz keldi. Sen ketsang dunyo och qoladi-ku. O'g'limni sog'indim. Uni ko'rgani bormoqchiman. Tandirga xolsiz suyandi u. Axir o'g'ling qishda yashaydi-ku. Darg'azab bo'ldi kimdir. Sen yozda bo'lsang, oraliqda kuz bor. Qancha chiranganing bilan baribir kuzdan o'ta olmaysan. Hayot bilan dillashdim. Yuzdagi tabassumni yashirmay, qo'lidagi oxirgi nonni olomonga uzatdi ona. U meni qishga olib boradigan bo'ldi. Ona o'g'lini ko'rishga ketdi. Ertasi kuni esa qish kirib keldi.